Assalomu alaykum azizlar, qadrdonlar, jonli efirdamiz yoshlar telekanalida Shovqin Show dasturi boshlandi. Assalomu alaykum, siz kutgan dastur boshlandi. Biz jonli efirdamiz, siz ham jonliroq bo'ling. Yaqin 1-2 soat davomida ekran qarshisiga yaqinroq o'tirib olasiz. Pultni olib, ovozni balandlatasiz, chunki har doimgidan-da quvnoqroq shovqin bo'ladi bizda. Xuddi shunday. Va musiqaga maza qilaman. Assalomu alaykum barcha teletomoshabinlarimizga. Shanba kuni hammaga muborak bo'lsin. Bugun kayfiyat zo'r bo'ladi. Sovuq ko'chada bo'lyapti, uyda esa zo'r kayfiyat hukmron bo'ladi. Biz bilan qolasiz. Qaynoq harorat, qaynoq kayfiyat albatta barchasi bor. Shovqin Show'da dasturimizni tomosha qilsangiz bo'lib olasiz. İlk marotaba ko'rayotganlar, o'zi qanday dastur bu deb bo'layotganlar, bu dastur shunday dasturki, unda hamma narsani topishingiz mumkin. Masalan, do'stlik, yaxshi munosabatlar bo'lishi mumkin. Qarama-qarshilik, jangu jadal, shovqin hammasi bor bu dasturda. Ko'ring, 1.5 soat biz bilan birga bo'ling, o'zingiz barchasini bilib olasiz. Shundaymi? Ana, bu dastur jonli qarsa keladigan muxlislar ham bor bizda. Ha, bu dastur shunday dasturki, bu dasturni siz boshqa telekanallardan topa olmaysiz. Mana shu jihati bilan ham Shovqin Show boshqa telekanallardagi proyekt va loyihalardan ajralib turadi. Bizni tomoshabinlarimiz bizni jonli efirda kuzatib borishadi va jonli efirning o'zida aynan kelgan mehmonlarning ishtirokilariga nisbatan o'z munosabatlarini bildirishlari mumkin. Albatta, munosabatlar qanday bildiriladi? Doimgidek ijtimoiy tarmoqlardan, aniqrog'i Telegram messenjeridan foydalanamiz. Telegramga kirasiz, Yoshlar TV rasmiy kanaliga murojaat qilasiz, obuna bo'lish esingizdan chiqmasin. So'nggi postga, izoh qismiga bemalol qaysi jamoani qo'llab-quvvatlayotganingizni yozishingiz mumkin. Jamoalar kimlardan iborat deysizmi? Taklif qilamiz. Hozir emas, shoshmang, aytaylik. Mana hozirdanoq mana. Hali dastur endi boshlandi, lekin xabarlar kelishni boshladi. Qarang. Assalomu alaykum hammaga. Tojikistondan, Hisor shahridan kuzatib boryapmiz. Omad hammaga. Sanobarman deb yozgan ekanlar. Salomat bo'ling. Andijondan salom bizga yetib keldi. Salomat bo'lasiz. Assalomu alaykum barchaga. Jizzaxdan Iroda ko'rsatuvga omad deb yozgan ekanlar. Salomat bo'ling. Rahmat. Xullas, aynan Telegramning so'nggi postida yoshlar kanali Telegram manzili bor. Yoshlar pastki qisqacha TV ekraningizni pastki qismida siz uchun namoyish etilgan. Mana shu yerga kirasiz, so'nggi qismga e'tibor bersangiz, mana allaqachon 4-chi xabar ham yetib keldi. Mana shu yerda xabarlarni, fikrlarni, izohlarni yozib qoldirish imkoniyati sizda bor. Biz esa jonli efirni boshlaymiz, marhamat. Xuddi shunday. Yana bir narsani alohida ta'kidlab o'tishimiz kerak. Bir necha daqiqalardan so'ng dastur mehmonlari, shuning barobarida ijodkorlari va ishtirokchilarni taklif etamiz. Ular alohida guruh nomlab olishadi. Qaysi guruhga omad tilaysiz, kimlarni g'olib bo'lishni xohlaysiz? Shularni ham yozib yuborishingiz mumkin. Barchasini yozsangiz bo'ladi. Fikr bor, fikr. Ayting. Keling, bugun hozir mana tomoshabinlarimizga kichik bir sirni aytamiz. Endi anons berilgan, qaysi mehmonlar ekanligi. Aktrisalar, mashhur aktrisalar yetib kelishadi bugun. Qizlar bor, bizning mehmonlarimiz. Ularga siz qanday, ya'ni ularni jamoalarga qanday nom bergan bo'lardingiz? Kimda qanday variantlar bor? Hammada har xil variantlar, qiziq-qiziq javob variantlari bo'lishi mumkin-da. Qani ko'ramiz, kimda qanday variantlar bo'lar ekan. Kutamiz, e'tibor qaratib turaman, kimdandir yaxshiroq javob varianti kelsa, biz ularga tavsiya va takliflarimizni beramiz. Bizga ovoz berishayotgan ekan, rahmat. Rahmat, salomat bo'ling. Boshlovchilarga ovoz beramiz hech kimga. Boringizga shukr, yaxshiyamsiz, borsiz. Biz so'ylaydigan. Adham, Marhabo xon ismli muxlislarimiz mana yozyaptilar. Nima yozayotganligini hozircha bilmadim. Umid qilamizki, mana shu biz aytib o'tgan takliflarni yozyaptilar degan umiddamiz. Demak, aytilay tomoshabinlar, bugun hammada kayfiyat zo'r, chunki ertalab uyg'onsak, ko'cha hamma yoq oppoq, deyarli hamma yoq oppoq. Ha, edimi? Ertalab chiqqanmi desa uydan? Ha, o'shanda yer yuzasiga chiqqanim yo'q hali. Yerdimi? Oldin maktab paytlari shunaqa edi, darsdan derazaga qarab-qarab qo'yardik, qorish qilib darsga kelganda cherib ketmasin, qor bo'ron o'ynab qolaylik deb. Bugun ham erib ketdi. Ba'zi erib qolardi. Qor bo'ron ko'p o'ynagan bo'lsangiz kerak, ha, Mohinur tunda. Sezladimi, shunaqa demoqchimisiz? Qor ko'proq tekkan bo'lsa kerak. Bosh qismiga. Shir kelib qoldi. Ha, u shir kelib qoldi. Mana, sovuq bormoqda havo. O'choqda so'nmoqda cho'q. Osmonimiz muzaffo. Lekin uyda svet yo'q. Ya, puli to'lanmagan. Unaqa emas. Bu puli to'lanmagan ekanda, puli tugab qoldi. Shuning uchun to'laveringlar. Shuning uchun o'chib qolgan. Xavotirom. Shunday. Xo'p, endi birinchi ketillikda mehmonlarimizni taklif etsak bo'ladi. Nazarimda ularni ham ko'p kuttirmaylik. Demak, dastlabki mehmonimizni siz nafaqat
aktrisalik mahoratlardan bilib olasiz. Ko'rsatuvlarda ham ancha faollar bu ijodkor. Yaxshigina aktrisa desak bo'ladi, ularni kutib olamiz. Saodatxon Ibragimova. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Ancha kutib qoldim. Kimni kutdingiz? Sizni. Voy, biz sizni kechadan beri kutamiz. Anons berilgandan beri kutamiz. Qarang suratingizni, mana chiroyli qilib qo'y. Mana. Bugun qanaqa kiyimda kelishingiz? Siz atay rasm suratingiz berdi, xuddi shuni kiyib boraman. Ana, yaxshi kiyib keldim. Men sezdim, sizni deganlari bu siz ko'rsatuvga qachon taklif qilishingizni kutib qolganlar-da. Va nihoyat o'sha kun. Ha, yo'q, o'zi meni ham kutyaptilar. Kursdoshim bo'ladilar, kursdoshlar yig'ilishimiz kutyapti. Ancha bo'ldi ko'rishmagan. Bu defitsit bo'layapti, hozir endi. Xush kelibsiz Saodat, ko'rganimizdan xursand biz. Mana shu joyni egallaysiz. Mana shu joyni. Mana shu joyni. Kayfiyat zo'r bo'lish kerak. Zo'r, chot. Zo'r bo'lish kerak. Shikolatlar bor ekan, yeb o'tiramiz. Ha, bemalol. Yana bir mahoratli aktrisamizni taklif qilamiz. Marhamat, kutib oling. Maxsuma Hikmatova. Marhamat. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Maxsuma, yaxshimisiz? Kayfiyatlar yaxshimi? A'lo darajada. A'lo darajada bo'lsin. Kayfiyat zo'r bo'lish kerak bu dasturda. Ko'rib xursand bo'ldik. Men ham xursand bo'ldim. Aksariyat tomoshabinlar sizni ijro etgan rollaringiz orqali yaxshi bilishadi. Bu rollarda ijobiy qahramonni ham gavdalantirgansiz, ayrimlarda salbiy qahramonni ham. Shu tomoshabinlar bila olmay qolishganda o'zi Maxsuma qanaqa qiz bu? Yaxshi qizmi yoki salbiy? O'sha rol ekan. Ha, qanaqa qiz deb sizdan so'rashga keldim-da o'zi. Salbiy. Yo'q, ha? O'zini qarang. Ana. Ko'zmi bo'pti? Salbiy tomonlar endi mana siz yaxshi bilasiz-da, yaxshi tanishsizlar bir bilan. Qanday salbiy jihatlari bor endi Maxsuma? Salbiy jihatlari xalq bilmasin, men bildim. Ay, eting endi. Yo'q, men bilganim yetar, xalq bilmasin. Ish qilib bugun jonli efirda hammasi bilinib qolmasa bo'ldi endi. Kirishingdan bilib tugatib olaylik. Hozir agar bitta joyda o'tirishadigan bo'lsa bilmadim, lekin raqib bo'lsa bular. Yo'q, bular raqib qilib bo'lmaydi. Shuning uchun. Shuning uchun birgalikda. Shuning uchun birgalikda bo'la qolsa. Bularni raqib qilish mumkin. Bum bo'lib ketmasin tag'in. Marhamat, xush kelibsiz. Keling, rahmat. Xush kelibsiz. Xo'p, davom etamiz. Navbatdagi mehmonimiz o'z navbatlarini kutyaptilar. Aktrisa Munisa Rajabova. Marhamat. Xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, Munisaxon. Xush kelibsiz. Kayfiyatlar yaxshimi? Rahmat. Zo'r bo'lish kerak kayfiyat, haqiqatan ham aytib o'tganimizdek. Qanday endi ijodlar, yaxshi ketyaptimi? Teatrda faoliyat olib borasiz, O'zbek milliy akademik drama teatrida. Teatrda qanday endi spektakllarga tayyorgarlik hozir? Hozir yaqinda bo'lib o'tgan premyeramiz Chiroyli san muhabbat spektakli Erkin Xushvaqt qalamlariga mansub. Premyera qildik. Ana undan keyin Mamasha kurash, ya'ni Shadotona spektaklini premyera qildik. Brecht asari yaqinda endi xudo xolisi Skapelning nayranglari degan spektaklimiz komediya spektakli bo'lib o'tadi. Sizlarni yangi yildan keyin premyeraga taklif qilaman albatta. Sizni kutib turgandim. Qani, biz taklif qildik. Bizni ham mana shu spektakllarga taklif qilisharmikan deb quloqda turgandim. Rahmat sizga taklif uchun. Boramiz albatta. O'sha aynan vaqti kunini aniq aytadigan bo'lsangiz, mana jamoamiz bilan birgalikda biz albatta yetib boramiz. Xolamiz, albatta boringlar. Xush kelibsiz. Marhamat. Marhamat. Rahmat katta. Endi odatda bizning dasturimizni kuzatib boradiganlar juda yaxshi bilishadi, ushbu ko'rsatuvda 4 nafar ishtirokchi bo'lishi kerak. Ko'zda tutiladi 4 nafar ishtirokchi bo'lishi va bitta mehmonimiz kechikyaptilar hozir. Jonli efir ekanligini inobatga olgan holda to'g'ri qabul qilasiz degan umiddamiz bu jarayonni va Munisaxon hozircha yakka o'zingizsiz. Bir o'zingiz mana shu ikkita qizga qarshi kurashishingizga to'g'ri keladi. O'zingiz yetadimi mani bitishga? Mana. O'zingiz yetadimi mani bitishga? Yo'q, to'xtang, to'xtang. Yaxshi, Saodat. Siz kim ayla? Sal surlingda, sal surlingda. Hozir eshikda turadi. Yaxshi. 4-ni ko'rsangiz ham yetmasa kerak. Boshqasiz, turing. Foydasi yo'q ekan, kuchimiz yetmasa ham baribir. Yo'q, Saodat. Siz ko'proq o'tirsa ham kuchli.
Qara, Saodat, siz unaqa efirda oldi. Tomoshabinlarga sizlar uchun nom topib berishlarini so'ragan edim. Shunaqa ham odam bo'ladimi? Bitta ham nom yozmasalar, qana odamsizlar. Hamma salom yozyapti, hamma tabrik yozyapti, lekin bitta ham inson mana shu jamoaga mana bitta ko'rsatib yuboring rejissorimiz iltimos qilamiz. Jamoalarni ko'rsatib yuboradilar. Kimda qanaqa nom bo'lsa, mayli keyingi dasturlarda ishlatamiz, hozircha o'zlaridan so'rab turamiz. Yo, nom kelibdi-yu mana Saodat opani guruhlariga. Qish guruhi. Lady TV deb qo'yilar dedilar. Ha, endi keldi-da mana. Lady TV. Bizde yolg'onlar yok. Mana, mana buni o'qing mana. Nima yozilgan? Ha. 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 Bor ekanmi nashr xabardan hammasi sizlarga kelgan. Bizning muxlislarimiz bor, muxlislarimiz bor. Hozir bitta muxlisimiz Maymunchalar jamoasi deb nom berdilar. Yo, endi bular birlikda hozir. Nomlarini bering shuni. Nomlarini ekanda. Telefon nomlarini bering shuni. Biroz bayratadi. Yo, mana uzr variant bor. Utxorlar va go'shxorlar degan variantlar. Yo'q, yo'q, bu go'shxorman ut. Nomerini bering shu. Yo'q, salat, salat yeysiz, masalan, go'shtli taomlaringiz uchun nazar tushadi. Vegetarian sifatida. Qarang, lekin olib chiqib ketdim vaziyatdan, sizni boshimni yozmay. Xo'p, endi o'zingizlar kelishib olib nom qo'yganingiz yaxshi. Ha, o'zingizlar aytasiz. Siz ham bunisi. Kelishgan. Yo'q, yo'q, mana xohlasangiz. Balo olishing. Nima nom qo'yamiz desa? Sushi. Sushi deydi. Vay, Maxsuma qonni sochdimi? Buni shu oydan beri qon ochadi. Sushiga boraylik. Va'da bos. Mana shu efirdan chiqma, sushiga olib boraman. Sushi deb nomlaylik. Vay, munis. Vay, bahor o'zordi. Sushiz qaryapti. Qip-qizil. Sushi jahon. Sushi qon balig'i sushi bo'lganda keyin. Hop, hop. Sushi mi? Sushi. Topping unda. Nima? Somsa. Rul. Pirojki. Nima? Sushi ni sherigi bo'ladi. Qozon kabob. Bishtek tutib qo'yamiz. Shashlik. Bishtek. Demak, Yaponcha taomlar ketyapti. Bu yoqda italyancha taomlar balki. Spagetti mi, pizza mi? Gamburger mi? Yo'q. Ovqat deyapti, shunga aytaman. Undan ko'ra o'sha mehmonimizni o'zlarini taklif qilaylik, o'zlari nom topadilar. Ha, birgalikda kutib olamiz Yulduzxon Isa Muhammedova. Keling, keling, bu yerga. Yaxshimisizlar, assalomu alaykum. Uzr. O'zini kech qoldim, yo'lda tirbandlik. Yo'q, yo'q, bunaqa xijolat bo'lmang, siz kech qolmadingiz. Biz vaqtliroq boshlab qo'ydik, ha. Ya, yo, ozgina kech qolmadingiz, anchagina yaxshigina kech qoldingiz. Mayli, hech qisi yo'q. Sizning yo'lingizga avtomobillarni qilinch qilib qo'ygan raqiblar bo'ladi. Bu tabiiy holat. Biz har doim o'rganib qolganmiz. Bilingizmi? Sobir Ahmeddan keldingizmi? Ha, o'sha tuprobka qo'ydik. Saodat hamma narsada qo'li bor bu Saodatni. Har doim o'qish paytida ham shunaqa edi Saodat. Ustozimiz aytardilar. Xush kelibsiz, keling mana. Xush kelibsiz. Sherigiz Munisaxon. Ana, tabiiyda ular hozir ko'rishyapti. Endi ko'rishdi. Hozir ko'rishdi. Bir-biringizni sog'inib ketdinglar. Mana shu sog'inganinglarni bilib birga taklif qildik do'stlarni. Xo'p, bitta nom kerak sizlardan. Jamoaga. Men topdim, Yulduz kelishga Yulduz jamoasi. Bo'ldi. Qoyli. Demak,
Birinchi qadam yaxshi. Azizlar, tomoshabinlar, diqqat qiling, eslab qo'ying, jamoalaringizni shunday nomlar bilan qo'llab-quvvatlaysiz. Bizdan o'ng tomonda Lady jamoasi. Va bizdan chap tomonda esa Yulduz jamoasi. Ana. Ana. Omad tilaymiz ikkala jamoa a'zolariga ham va endi eng asosiy voqealarga o'tamiz. Tayyor bo'lsangiz, shovqin shouning asosiy qismiga start beramiz. Demak, jamoalarning nomlari aniq va biz jamoalarni birinchi shart bilan tanishtirib o'tamiz. Birinchi shartimiz eshitilmayapti deb nomlanadi va bu shartda bir-bir aytayga jamoaning har ikkala a'zolari ham qatnashishlari kerak. Birlarining vazifasi sizlarga, biringizning vazifangiz sizlarga ajratilgan so'zni talaffuz qilib jamoadoshingizga tushuntirib berish. Jamoadoshingizda esa quloqchin bo'ladi, baland musiqa bilan qaysi so'zni talaffuz qilayotganingizni topish. Ya'ni faqatgina artikulyatsiyadan foydalanadi. Qo'l harakatidan mabodo adashib foydalanib qo'ysangiz ham hakamimiz balob tashlaydilar. Shart tushunarli, ya? Harakatlar mumkin emas. Hech qanaqa harakat. Yuz ishoralari ham, ko'z ishoralari ham mumkin emas. Faqat artikulyatsiya orqali tushuntirishingiz kerak bo'ladi. Demak, bu shartni kim birinchi boshlab beradi desak, baribir siz boshlab bering, siz boshlab bering deysizlar. Sizdan bo'lsin, sizdan bo'lsin deb bo'lib ketadi-da. Shuning uchun biz tomoshabinlardan so'raymiz, qaysi jamoa boshlab bersin? Kim boshlasin? Ha? Lady jamoasi. Lady jamoasi boshlab berachas Lady. Demak, kim so'zni tushuntiradi, kim tushunadi? Oldi kelishib oling. Siz tushuntiring. Siz tushuntiring. Barbar almashasizlar keyin. Boshlang. Nima bo'ldi? Sog'lik, keling. Demak, yo'nalishlarni o'qib eshittiramiz. Siz Maxsumaxon keling bu yoqqa. Mana shu joy sizniki. Diqqat qiling, yo'nalishlar. Gullar olami, qizlarga kerak, zargarlik buyumlari, tabiat hodisalari. Ana. Tanlang. Bitta yo'nalish tanlashingiz kerak bo'ladi. Qiynaladigansiz. Yo'q, qiynaladigan ma'lum. Yo'q, ular qiynaladilar. Aynan shu yo'nalishda ko'proq so'z bilishingiz kerak. Takrorlayman. Gullar olami, qizlarga kerak, zargarlik buyumlari, tabiat hodisalari. Tabiat hodisalari. Bo'ldi, tabiat hodisalari. Qizuro bo'ladi. Infarkt qanday ko'rsatadi? Nima desa? Yo'q. Biologik hodisa, inson tanasidagi. Ha, bilamiz. Demak, tayyormisiz? Ah, hali musiqani baland qo'yib turmadi. Zo'rmi? Bor, musiqa bor-a, maqsad. Bo'ldi, zo'r. Yaxshi. Nima qo'shib yapti? Zo'r qo'shiq ekan savol. Gijdalla, gijdalla. Demak, tayyor. Ha. Tayyor bo'lsangiz. Yalina bobo ekan, maqsad aytgan. Vaqt ketdi. Boshladik. Ovozlar qo'l mumkin emas, harakat mumkin emas, harakat. Harakat. Ha, mana shunaqa. Yomg'ir. Yomg'ir to'g'ri topildi, yaxshi. Ovoz chiqarish mumkin. Dol. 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 Ha, zo'r. Shamol. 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 Samo. Ha, o'zing samo. Shamol harakat qilyapti. Shi, shamol. Chaqmoq. Chiptor. Shamol. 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 Shamol bo'lib qolyapti. Shamol. Sabo. Shi, shi, shi. Sha. Maqsadni qarang. Shamol, shamol, shamol. Samolyot. Voy, voy. Shamol deydi. Kengizda. Qirov. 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 Bo'ron. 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 Yaxshi. Qor. Qor. Oy. Qor. Qor, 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 qor. Qor, oy, kecha yog'di, kecha. Qor, yaxshi. Chaqmoq. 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 Maxsuma, qo'lingizni tushiring. Qo'lingizni tushiring. Qo'lingizni tushiring, qo'lingizni tushiring. Qo'lingizni tushiring. Bulut. Bulut. To'fon. To'fon, to'fon. Dovon. To'fon. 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 Toshqin. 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 Suv toshqini. Yashin. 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 Qani, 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 qani. Yashin. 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 Qara, qara, mana. Ya. Bo'ldi. Yaxshi.
Sağda yaş toptu lan bunu. Yaşın dedi. Yaşın dedi. Yaşın dedi. Yaşın dedi. Demek Yıldız cemaatinden kızlarına takdir etmemiz benim için keşif. Yıldız cemaatinden kimdi? Yıldız mı? Bu ne sakla? Gelin. Demek qolgan yo'nalishlarni o'qib eshitaman. Diqqat qiling. Gullar olami, qizlarga kerak, zargarlik buyumlari. Zargarlik? Ha, zargarlik buyumlari. Zargarlik buyumlari. Ha, xrizantema. Rahmat. Baribir sizlarga tushadi shu kuni. Adashmasam sizlarga tushadi endi gul. Xo'p. Tayyor. Hammasi tayyor bo'lishi siz quloqingizga taqishingiz kerak. Aha. Musiqa tushirasiz. Bo'lsa boshlaymiz. Xolisli bo'lish uchun bizda musiqa bor. Bor-a musiqa? Ha. Bormi musiqa? Yo'q. Yo'qmi? Endichi? Aldamang. Yo'q, endi bor. Endi bor. Bo'ldi. Ha, bor edi. Ana endi bor-da mana. Ketdi ana. Boshlasak bo'ladimi? Bo'ladi. Ye, to'xtang. Qayerdan eshityapsiz siz meni? Eshityapsizmi? Yo'qmi? Endi eshitmaydi, bo'ldi. Endi kar bo'lib qoldi. Boshladik, vaqt ketdi. Zanjir. Zanjir. Ha? Uzuk, uzuk, uzuk. Ha, to'g'ri. Olmos, olmos. Olmos. Aha, ye. Dur, dur, dur. Ah, dur, dur. Dur, dur, dur. Dur. Kuz? Dur, dur. Yaxshi, yaxshi. Dur. Dur. Spochka? Dur. Braslet? Dur, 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 dur. Ay, çıkıyamaz bence. Dur. Dur, dur, dur. Ha, to'g'ri endi. Yokut, yokut, yokut. Yokut, yokut, çıkmadı. Yokut, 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 yokut. Bilek uzuk, bilek uzuk. Brilliant. Brilliant. Feruza. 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 Nima? Feruza. Kengisi, kengisi. Feruza. Feruza, Feruza. Zarkokil. Ana. Munisa. Mamas. Zarkokil. Taqinchoq. Zarkokil. Kokil. Kokil. Tillaqosh. Kengisi. Tillaqosh. Gavhar. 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 Nima u? Gavhar. Wow. Gavhar. Gavhar. Wow, gavhar, gavhar. Kengisi, chunmadim. Gavhar. Ha, chunmadim. Tillaqosh. Tillaqosh. Ha, yaxshi. Nefrit, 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 nefrit. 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 Taqinchoqlar tanlagan. Nefrit. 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 Man. Marjon. Marjon. Yaxshi. Soat. Soat. Vaqt tugadi. Bo'ldi, bo'ldi. Vaqt tugadi, vaqt tugadi. O'ncha qiyin. Zo'r. Yildi. Nima bo'lishi mumkin emas. Voy, Meduzaga nima bor? Meduzaga tutdim, Meduza deysiz. Balki majunga buningiz nima bunaqa? Meduza shaklidagi biror bir taqinchoqmi bo'lishi mumkin-ku? Meduza shaklidagi Feruza. Lekin brilliantni bitta da topdingiz ekan. Voy. Aytilmasidan topdingiz o, menimcha shuni. O'zi bu yo'nalish erkaklarga berish kerak edi, topish qiyinroq bo'lardi. Qoyil, bir tekis ketdinglar. Lekin ayrim joylarda qo'l harakati bo'ldi, tomoshabinlar sizlar aytdinglar. Mana shu siz jamoada Yulduz jamoasida Munisaxondan qo'l harakati bo'ldi. Demak, hozircha natijalar quyidagicha. Lady jamoasi 9 ballni qo'lga kiritdi, olqishlar. Yulduz jamoasi esa 12 ballni qo'lga kiritdi. Lekin lekin umumiy qo'l harakatlari uchun 2 ball chegirib tashlanadi va 10 ball qoladi ularda. 9-10. Yaxshi. Endi o'rin almashib olamiz. Albatta. Tezlik bilan. Keling, maqsadimiz shu tomonga. Sizlarda endi oldinga o'tib ketish imkoniyat bor. Demak, qolgan yo'nalishlarni o'qib eshtiramiz. Qolgan yo'nalishlar gullar olami va qizlarga kerak. Gullar osonroq o'ylab ko'ringlar. Gullar olami qizlarga kerak. Nima bor? Qizlarga kerak, gullar olami. Gullar olami qizlarga kerak. Qizlarga kerak? Qizlarga kerak. O'sha yo'nalishmi? Qizlarga kerak. Bo'ldi. Qizlarga kerak. Hozir azizlar, qizlarga nimalar kerak ekanligini bilib olamiz bota. Bormi? Bor. Qo'shiq bormi? Bor.
Bo'ldi, bor ekan. Boshlasak bo'ladi. Diqqat, diqqat. Ketdi. Taroq. Taroq. Yaxshi, ovoz chiqarish mumkin. Pul. Pul asosiysi. Pul. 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 Pul, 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 pul. Pudra? Pul. Pul? Ha, pul. Ko'zgu. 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 A? Ko'zgu. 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 Sodat ko'zgu. Nima? Mashinangda yo'qolib qoluvding sani. Ko'zgu. Ko'z? Gu. Qo'shing. Qo'shing. Gu. Ko'zgu. Tush. Ko'zgu. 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 Ko'zgu? Ha, ko'zgu topildi. Qalam. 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 Yaxshi. Telefon. Telefon, telefon. Telefon? Da, telefon. Zirak. Zirak. Zvachka? Zirak. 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 Zakaç. Zirak. Zirak. Ha? Zirak. Siz aytin. Zirak. Zirak. Ha. Zirak. Ha, zirak. Tufli. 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 Upa. Upa, upa. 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 Yupka. Upa. Bugurt. To'g'rilik o'sha. Hozir sovuq kerak. Upa. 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 Opka? Oy, oy. Siz aytin. Upa. Yupka. Upa. Siz aytamiz. Ha. Kosmetolog. Kosmetolog. Simyog'och. To'rt yo'chik kerak qizim, ha? Kosmetolog. Ha? Kosmetolog. Voy, voy, qiyin. Kosmetolog. Vaqtda yutqizasiz, keyingisiga o'ting. Kosmetolog. Hamyon. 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 Paypon. Paypon. Saodat. Paypon. Rahmat. Men ham 2 balo. Saodat. Voyingiz yomon uzunku. Saodat. Kosmetolog edi. Saodat. Kosmetolog. Simyog'och nima uchun kerak qizlarga? Qirib ketdi. Simyog'och kerak. Nega kerak? Endi o'p ketsa bo'ladi. Simyog'ochga nima bor endi simyog'ochga? Yo'q, endi shuni gugurtibman-da. Lekin-chi hammasidan ham zo'ri bu ko'rsatuv tarixida bunaqa voqea bo'lmagan. Bu hakamni o'zidan so'rab oldingiz-a siz? Yo'q, tushunmayman. Menga lekin bu holat tanish. Bir Ma'ruf degan kursdoshimiz bor edi-da. Ustarsa Ma'ruf degan kursdoshimiz bor. Endi yaxshi bilardi Mohirjon Ma'ruf degan bolalar yaxshi bilishardi. Saodat o'shandan bitta o'rib nima desa aytib qo'yardi ular. O'sha desadim, qoyil ochib qo'yamiz biz. Ey! To'g'risini aytsam o'zim bilmay qoldim qanday aytib qo'yganimni. Ular ham shunaqa derdi. Yaxshi aytib. Mayli, davom etamiz. Keyingi jamoa. Kelinglar. O'rnalar mashamiz endi. Men sizlarga ham 2 marta yordam berishim. Xo'p. Tanlash imkoniyati qolmadi. Xo'p. Gullar olami. Gullar olami. Ha. Gullar olami. Oxirgisi qoluvdi. Demak, biroz qiynalasiz, chunki qiyin nomdagi gullar juda ham ko'p. Sabr. Kechir meni Munis. Ha? Ha? Ha, zo'r. Ha? Tayyor ekansiz. Eshitmasdim deyman-a. Toshkentdan salom. Elyor Hoshiyev musiqa balandi. Bor, bor, musiqa bor. Hali boshlamadik. Gullar, Toshkentdan salom. Hali boshlamadik. Hali boshlamadik. Salom. Hali boshlamadik. Boshlayversak bo'ladi. Gullar olami. Boshlaymizmi? Bor, bor musiqa. Vaqt ketdi. Boshladik. Kaktus. Kaktus. Yaqinroq, sal yaqinroq. Kaktus. Sariq gul. Kaktus. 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 A? Kaktus. Tuvak gul. San. Kaktus. Kaktus. A, doğru. Geran. Geran. A? Geran. Geran. Kengisi. Atırgül. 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 Yakşı ya kengisi. Orhideya. A? Orhideya. Orhideya. Olishi yaxshi ko'rasizlar. Orhideya. Ha. Voy, o buni men ham eta olmayman, ketdi lola. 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 Kala. Kala. A? Kala. Arra? Ha, doğru arra. Kala. A? Kala. Yet adi. Kala. La. Kala. La? Ha, o'sha. Binafsha. Alla. Binafsha. A? Binafsha. Binafsha. Binafsha.
Binafşa. Binafşa. Peçek. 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 Bu ne peçek? Gitti. Ver orayı bana. Hadi orayı. Moy çiçek. Moy çiçek. Doğru. Moy çiçek. Moy çiçek. Moy çiçek. Moy çiçek. Moy çiçek. Boy çiçek. Boy çiçek. Şimdi boy çiçek. Boy çiçek. Boy. Boy çiçek. Yine kelime. Boy çiçek. Boy. Boy. Bahar. Boy çiçek. Boy çiçek. Boy çiçek. Boy çiçek. Boy çiçek. Doğru. Boy çiçek. Nastarın. Nastarın gülüm ayda. Nastarın. Nastarın. Tomoshabinlar ham tomoshabinlar ham shu maza qildi. Tikan azolari og'rib qolgan bo'lsa kerak. Kulaverib, kulaverib. Qara. Mayli endi hazil o'z yo'liga. Baribir natijani aytishimiz kerak-da. Ha. Lady jamoasi demak, so'nggi ishtirok orqali 8 ballni qo'lga kiritdi. Umumiy 9 ga 8, 17 ball. Olqishlar. Xo'p. Yulduz jamoasi esa so'nggi ishtirok orqali 7 ballni qo'lga kiritdilar. 12 baldan 2 bal chegirilgan edi. 10 ga 7 ni qo'shamiz. 17 bal. Hozircha hisobda tenglik. Hozircha tenglik azizlar. Shiddatli bahs ketmoqda. Mana shu shiddatli bahsning davomini siz reklamadan so'ng tomosha qilasiz. Yoshlardan uzoqlashmang. Biz yana qaytamiz. Degan joyingizlarda rahmat. Albatta, tomoshabinlar bizni uyg'otishardi. Endi biz tomoshabinlarni uyg'otyapmiz, shekilli. Ya, tele tomoshabinlarimiz ham bor-da, hozir ular ham aynan mana shu reklama vaqtida biroz zerikib qolishgan bo'lsa, ana endi yana o'sha quvnoq kayfiyatga qaytamiz. Fikrlar qanday, Mohinur? Xudoga shukr, tamom bo'ldi deb menimcha. Reklamani balki aytgandirlar. Men Suhrob akamga omad tilayman deganlar. Rahmat, rahmat. Bizni kim yozgan ekanlar, kim? O'tib ketdi. Ha, o'tib ketdi. Kim yozgan bo'lsa ham e'tibor uchun rahmat, salomat bo'linglar. Navbatga. Bir meni ham ko'rsatinglar, meni ham. Rahmat deb qo'ying, hech bo'lmasa rahmat. Tojikiston Xo'jand shahri Gulobod qishlog'idan Samandar O'sarovman. Juda ajoyib ketyapti shovqin shou, yulduzlar yutadi deganlar. Navruza Boymurotova bu xabarni yozgan ekanlar. Navbatdagi xabar esa, assalomu alaykum. Lady jamoasi omad tilayman sizlarga. Mana shu energiyani dastur oxirigacha yo'qotmaydi yana kala. Navbatdagi xabar esa bizga yetib kelgan Yulduz opani jamoasiga realchilar deb qo'yishsin deb endi o'qidik. Mayli, Yulduz degan jamoani nomini qo'yishdi. Realchilar. Bugun faqat qizlar ekan omad tilayman degan Dilraboxon bu xabarni yozgan ekanlar bizdan. Ya, mama, mama. Yigitlar bor. Yo, bu xabarni qarang, bu xabarni qarang. Men qizlar jamoasiga omad tilayman. Hozir qaysi qizlar jamoasiga omad tilayapsiz? Qizlar jamoasi aniq do'stim. Mohinur, siz tomonga o'tib oling, sal ikki qadam. Mana shular hammasi qizlar jamoasi. Biz alohida yigitlar jamoasi. Bu jihatdan men ham ajrata olaman, ko'zim bilan ajrataman. Yo'q, endi ularni yozganlarini aytayapman. Biz alohida jamoalar qoldik. Bitta o'q bilan ikkita quyon. Shunaqa. Bitta o'q bilan ikkita quyonni urishgan. Lady degani qizlar degani shekilli. Xonimlar. Assalomu alaykum. Zo'r ma'sum alaykum. Hozir o'sha hamma SMS ko'rishyapti. Xayrli kech. Bugun Andijon viloyati Qo'rg'ontepa tumanidagi ixtisoslashgan maktab direktori Atajonov Muhammadjon Mahmudovichni tavallud kunlari tabriklaymiz. Biz ham ularni tabriklaymiz. Sog' bo'ling. Tabriklaymiz. Bora bo'lsa to'g'ri. Jamoalarga chiroyliklar deb nom qo'ying. Hammangiz chiroyli ekansiz deganlar. Hamma menga o'xshagan ekan. E, men endi qo'limga nima uchun shar shu olganimni aytay. Tushuntiring, tushuntiring. Aytamiz, bo'ldi. Xo'p. Yoki aytinglar. Demak, navbatdagi shartimiz piramida deb nomlanadi. Yangi shart bu, yangi shart. Diqqat bilan eshitinglar, tomoshabinlar uchun ham yangi shart. Misrdagi piramidani kim, qachon, qanday holda bunday katta piramidani qurishganini olimlar ham aniq bila olishmagan, lekin hozir bugungi studiyamizdagi piramidani qizlar qurishadi. Bir daqiqani ichida faqatgina piramidani osonlikcha qurmaysiz.
pufakni tepaga otib, uni tushirmagan holda bir barakaga qurasiz. Tushib ketayotgan yana otib, qurishda davom etamiz. Mana, mana, qaranglar, ko'rsatib beramiz, qani. Hop. Mana. Uchib ketargan u. Mana. Mana shunaqa qilib piramidaga yasashingiz kerak. Mana. Mana shunaqa. Bir daqiqa vaqt beriladi, ha. Bir daqiqa ichida eng muhimi tushib ketmasligi kerak. Hattoki hakamlar ham bajara olmaydi, ko'ryapsizlarmi? Qiyin, qiyin, juda ham qiyin. Bir daqiqa ichida nechta stakan yig'sangiz shuncha ball beriladi. Ha, stakanga ball beriladi. Stakan soniga qarab ball beriladi. Mana hozir Elyor 10 ta idish bor. 7 ballni yig'dilar. Tushundingizmi? Yakunda mana shu holat bo'lish kerak. Mana shu ham yig'sa bo'ladi. Yo, bu raqib jamoa uchun. Ha. Mana shuni yig'ing oldingizmi? Mana mana shuni yig'ib berishingiz kerak bo'ladi. Bo'ron bo'ldimi deyman? O'shanaqa holatlardan ehtiyot bo'lasiz. Shunday bo'ron bo'ldi lekin. Ha, shunaqa holatlardan ehtiyot. Havo sovuq, hali sherimni aytaman yana. Xullas. Boshqa aytmang. Xullas. Shart hammaga tushunarli-ya. Boya Lady jamoasi shartni boshlab bergan bo'lsa, endi Yulduz jamoasi bu shartni boshlab beradi. Bir ishtirokchi chiqadi hozir mana shartni bajarishi. Kim chiqadi? Oo, Munisa xonim. Munisa xonim, keling. Mardlar asosida o'sha choyni ichgandan keyin birinchi bo'lib. Yo'q, Munisa shunchaki choy ichmoqchi edi. Keling, joyingizga beramiz. Tushundingiz-a? Bir daqiqa vaqt beriladi, bir daqiqa ichida. Ha, repetitsiya qilishingiz mumkin. Xolasizda. Shar. Nima qilamiz? Ha, og'irligini bilib. Ha, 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 yig'ib, yana. Otib-otib. Mana sharni shu olasiz, bor. Mana bu sharni o'yib qilib olasiz. Sharni. Otilmasangiz yig'ib tashlaydi. Siz aytib turing unda qaysi tomonga uchib ketgan. Tushunarli? Boshlasak bo'ladimi? Yaxshi ham shu bitta bu deydigan qizni chaqirib qo'yganmiz. Rahmat, Marjon deb qo'yayim shunda. Ha. Boshlasak bo'ladi. Bir daqiqa vaqt ketdi. Boshla. Munisa. Voy voy. Munisa. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Aha, ye, he? He? Piramida ustma-ust bo'ladi. Ha. Ketmasin, olay. Olay, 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 ishlarni oling. Bir daqiqa vaqtingiz bor. Vaqtingiz bor, bemalol. Munisa chi? Mana shunaqa. Ha, urib yuboring teparoqqa. Yaqinroq olib keling. Ye, mana bu yerga boring. Voy voy. Mana. Mana. Sekinroq, sekinroq. Siz shuni otib turingiz. Yaxshi, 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 yaxshi. Bitta stakan qo'ying. Yaxshi. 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 Voy, mana ranjib ketdi. Aha, sharob oling. O'zi kopdi. Ye, kopdi, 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 kopdi. Sharob oling, sharob oling. Sharob tushib ketdi. Biz emas. Siz qo'ydingiz buni. Siz qo'ydingiz o'zingiz. Mana. Vaqt tugadi, tezroq. Tez tushib ketasiz. Shar tushdi. Shar tushdi. Sharni oling, mumkin emas. Shar havoda bo'lish kerak. Bo'ldi, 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 bo'ldi. Shar zo'r bo'ldi lekin. Ya, o'zi bu birinchi martada biz premyera shaklida o'tkazayotganing bu sharti lekin. Ma'lum bir o'rinda aytaman, tajriba qilanchasi bo'ldingiz. Ha, ko'rdingizmi? Shartni bajarish yakunida hech bo'lmasa sharingiz osmonda turganda edi. Shunda biz mana shu natijalarni bir hisoblagan bo'lardik. Mayli, endi hozir bir hisoblashga harakat ko'raman. Hisoblaymiz, hisoblaymiz. Kalkulyatorda hisoblab ko'raman. Yo, yo, endi Munisa xonim xafa qilmaylik. Harakat qildilarda shu. Hech bo'lmasa harakat qilish. Kecha edi bayram, bugun bayram. Bayramga bo'lsa endi. Bayram. Oqshab qo'yamiz Munisa xonni. Hozir necha ball olganlar? Juda qiyin ball berish, juda qiyin lekin. Xo'p, endi raqib jamoa. 1 2 3 4 5 6 7 ta stakan yig'ildi-da. Qiyin ko'rinib turibdi. Qiyin. 7 ball bo'ldi. Lekin Elyor Hoshimov Munis birinchi bo'lib chiqqanlari uchun shar shuncha tushib ketsa ham imkoniyat berdik. Boshqa bunaqa bo'lmaydi-ku. Yo, bo'ladi. Yo, qizlar keldi, hammaga yon bosaverasiz bugun. Qayerdan bildingiz? Yo, faqat yakunda shar o'yin tugayotgan vaqtda shar osmonda bo'lsa kifoya. Ya'ni tushib ketsa ham keyin ko'taring, lekin o'sha yakunda o'sha so'nggi 59 soniyada o'sha shar osmonda qolishi shart. Mana shunga e'tibor bering. Berlar, Munisa qarab turtdilar-da, voy shuncha harakat qildim, ball berilmadim deb. Ball beriladi sizga ham Munisa. Ikkinchi jamoadan kim taklif qilamiz endi? Bitta qarab qo'ying, bitta qarab qo'ying. Saodat. Saodat. Qiyonchaga o'xshab. Saodatmi? Bo'l, keling Saodat. Ana, bular ham Saodat desa. Tomoshabinlar ham Saodat deyapti-yu. Bo'ldi, mana Saodat hozir shartni bajaradilar. Voy, shunaqa bajaradilar shartni. Shunaqa bajaraman. Tayyormisiz? Sen unaqa shar o'ynab yurmaganman-ku. Bugun o'ynaysiz. Hamma tayyor bo'lsa, vaqtga start beramiz. Ketdi vaqt Saodat. Sekinroq. Bu yerga tushsa ham olib otsa bo'ladimi? Bo'ladi, bo'ladi, bo'ladi. Bo'ladi. Faqat aha. Ha, tezroq vaqt ketyapti faqat, ha? Az, az, az. Vaqtda yetkazib qo'ying-da. Kalla ishlamayapti. Yerga tushsa tez bo'lar-ku.
Yer Maksimal balni yig'dilar hozir. Hali 10 soniya, necha soniya bormi? Men ham ter tashirdimmi mayli. Bas. Qoyil. Endi ikkinchi jamoadan yulduzsiz kelishingiz kerak. Keling, olqishlab qo'yamiz endi sizni. Shunda turursa bo'lmaydimi? Bo'ladi. Siz bajarib bo'lganingizdek shunda turish kerak. Siz kersini bajarib, mana qilsa ham bo'ladimi? Yo'q, yo'q. Shartli qolmaydi unda. Oson bo'lib qoladi. Bo'ldi. Mana. Tayyormisiz? Qaysi sharni olasiz? Qizilni oling. Mana qizil. Tayyor bo'lsangiz, tomosha. Sizlar tayyormisizlar? Boshlaymizmi? Bo'ldi, vaqt ketdi, boshladik. Olqishlar. Yo'lini topishdi ish qilib. Yo'lini topishdi. Aytdim-ku, sal qiynash kerak dedim. Qizlar kelsa, bugun bayram. Har doim shunaqa yon bosadilar. Bugun zerga tushmadingiz lekin. Stol ustiga tushirsangiz, tushirdi, zerga tushmadingiz, rosta. Yerga tushmadi Saodat otganlar. Xo'p, endi bo'ldi bu. Bo'ldi, endi keyingi jamoa, marhamat Maqsumaxon. Sizning navbatingiz. So'nggi ishtirokchi. Maqsuma hozir yerga tushsa ham bo'ladim deb bekorga so'ramadilar. Nima o'ylaganlarini aytaymi? U otalar yerda turadi sha. Stakanlar qo'yib olib, hammasi yerga bo'lib, borishar. Bu edi lekin. Chinarli. Qaysi o'sha qo'lsak sharmi? Bu. Qaysi og'irroq? Ya. Tayyormisiz? Bo'ldi. Boshlasak bo'ladi. Va kimda? Aha, yaxshi. Shar, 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 shar. Yaxshi. Ha. Oshan bekor turmasin. Qana shar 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 tushib ketdi, shar tushib ketdi, bas ketdi, bas. Ha, yaxshi. Ha, o'tay. Ha, tepa yotaring. Ha, yaxshi. Ha, o'ta bosiq bilan yaxshi. Xotirjamlik o'ta ham. O'zi hayotda bosiqman. Abo gapirsa. Zo'r zo'r ketdi, ketdi. Voy, qo'qini. Kadrdan odam qochib ketdi. Mana. Voy, qo'qini. Shar shar shar. Ey, qo'ydi. Vaqtni to'xtatamiz. Sal qoldi aralash jang. Yaxshi gap bo'lishi mumkin emas. Yozib qo'ydim, bo'ldi. Yozib qo'ydingiz. Ha, yozib. Yaxshi, olqishlab qo'yamiz maxsus. Zo'r. Yerga tushmadimi sizlar? Yerga tushmadi. Tabriklaymiz. Menimcha, Munisa o'ylab turibdilar-da, voy, men ham shunaqa qilsam bo'lardi. Qani endi yana hurmat imkon berilgan deyapsiz. Choy ichayotgan paytda qolchimdi. Choy yomon ta'sir. Shunday ham qoldim. Choy yomon ta'sir qilgan. Demak, yetib kelgan xabarlarni o'qib eshittiramiz. Yoki balmi? Yo'q, biroz intriga saqlab turing. O'zi hamma bilib bo'ldi-ku. Yigitlarni iltimos qilamiz, stolni olib qo'yishlarini. Munisa xonim opamga va Yulduz opamga eng yaxshi tilaklarni tilayman. Katta-katta yutuqlarga erishib yurishsin. Sharipov Bobur shoh bu xabarni yo'llagan ekanlar. Isfaradan salom, ijodlaringizga omad, cho'ntakka daromad deganlar. Rahmat, juda ham yaxshi xabaringiz. Keyingi xabar esa Saodat opa hamda Maqsuma, sizlarni yaxshi ko'ramiz. Omad bugun yuting deganlar. Navbatdagi xabar esa Yulduz jamoasiga omad. Abror jonli efirni. Voy, u o'zlaringiz foydalaringizga xabar yozmay turinglar. Keyingi xabar. Mohinur Elyorbek, Suhrobbek. Yaxshimisizlar? Sizlarga Turkistondan alangalik salom yo'llayman. Shaddi muxlisingiz Muazzam opa. Muazzam opa, salomat bo'ling. Rahmat. Qo'shni respublikalardan turib ham bizni tomosha qilishadi. Tomoshabinlarimiz bemalol sizlar ham xabar yozsangiz bo'ladi. Demak, ishtirokchilarga aytyapsizmi? Yo'q. Sizlar ham xabar yozsangiz bo'ladi. Xo'p, demak, piramida sharti orqali Lady jamoasi va Yulduz jamoasi egallagan ballar. Xo'p, Lady jamoasida har ikkala ishtirokchi ham to'liq bajarganligi uchun 20 ball. Olqishlar. Yulduz jamoasida esa, xo'p,
Men taqdim etgan ball o'zi men emas. Bu yerdagi ishlarni sanadim. Natija shunday bo'ldi. 16 ball. Hozircha 4 ballik farq bor. 4 ballik farq bor. Atigi 4 ball. Lekin shuni aytaylik, keyingi shartimiz anchagina ko'p ball berishi mumkin. Ya'ni keyingi shartimizdan yaxshigina ballarni yig'ib olishingiz mumkin bo'ladi. Keyingi shart nesa, mahallar tushuntiradi. Undan oldin bitta savol bor. Bapesh yaxshi so'zmi? Ha? Bapesh. Tojikistonliklar Lady jamoasiga Bapesh deyishyapti. Omad deyishyapti. Ha, omad. Omad aka. Demak, keyingi shartimiz nomi kinokadr deb nomlanadi. Mana bu monitorda va bunisida ham kino o'zbek va jahon filmlardan kadr qo'yiladi. Kadrdagi ma'lum bir detal berkitib qo'yilgan bo'ladi. Aynan qaysi detal berkitilganligini siz topishingiz kerak. Nima buyum berkitilgan? Demak, agar variantlarni bermasimizdan avval to'g'ri javobni topsangiz 2 ball, variantlar yordamida to'g'ri javobni topsangiz 1 ball beriladi. Shart tushunarli, ya? Tushunarli. Variant aytmasdan. Ruhan tayyorgarlik, deb savodat, ha, yaxshi. Men yaxshi. Savodat xoshkalat yemayaptilar. Hiç kim kurmadı diye o mitemez. Şokolat akıllı bir çakılıkta. Yok he? Ben giyem kere yok mu? Asla sen derse kop gitsin. Gepet duruyla. Akıl kayısı mı? Ne şaşırı kop duruyla. Şundan mı? Aklım çaklansın diyeyim anne. Ben ağzı yordan beri var mı sizlerge? Kısabla şunu güdem akıl kere yok. Akın o. Ay yok he? Kısab ballarını kısabla şu güdem akıl kere yok. Mehaz SMS'lerini okuşum için Jakob akıl kere yok. Şartamaz, şartamaz. Sizde bari yetedi o şu akıl kere. Ha yetedi. Şu SMS'ler için yetedi. Arkamada okutur ses bu olan. İyi ana. Bu ne kop gitti? Demek ki aldınız mı? Hamma şaşırlık tandırlarını kurduyu. Lekle hop geteyim mi? Oyuncaklarını hap tibesli. Demek şartımızın bir de kaydası var. İkili cemayen bir varayteyge cevabını aytıp. Men birinchi topdim deb talashib qolmasliklaringiz uchun to'g'ri javobni kim birinchi topgan bo'lsa, qo'lingizdagi o'yinchoq yordamida shovqin solasiz. Kim birinchi chalsa, o'shani javobini eshitamiz. Chalganingizdan keyin eshitamiz. Chalmasdan turib javob bersangiz, garchi u to'g'ri bo'lsa ham hisoblanmaydi. Tushunarli-a? Endi buncha tushuntirganlardan keyin ham tushunmasin iloji yo'q. Rostdan ham-e. Men chiqib ketdim, tushuntirishni boshlaganingiz bir aylanib kelib qaytib keldim. Adabiyot badiiy olamidan she'riyatda qiyin so'zlarni topib tushuntirdim. Ana-ye, xullas o'tamizcha qo'yaylik Mahmurga. Qiyin bu. O'tamizmi shartga? O'tamiz. Shart o'tdi. Tayyormisiz? Birinchi surat, marhamat. Titanikdan nima berkitilgan? Aha. Papila. Haykal bekitilgan. Haykal. Variant bor. Haykal. Rasm. Bo'lishi mumkin. Surat. Surat bo'lishi mumkin. Portret. Qani? Portret. Portret. Pa. Endi nima? Nima portret? Portret. Bu portret emas. U yerda nima topish kerakmi? Bilmasam. Yo'q. Nimani topish kerak? O'sha mana shu so'roqning orqasida nimani topish kerak? Mana bu yerda qarasizlar ko'rinadi. Haykal dedim-ku. Haykal. Haykalni portreti bitta. Yo'q, haykalni portreti nima kerak? Shu variant aytdingiz hozir. Zo'r javob. Haykalni portreti. Bilmayman-da, lekin devorni o'yib nimadir qilib, nima deylardi o'sha? O'ymakorlik. Tasviriy san'at olami amaliy san'at bilan birga qo'shilib, karikatura. Yo'q. Variantlarga o'tamiz, ha? Variantlarga o'tamiz. Juda qiynaldinglar, variantlarga o'tamiz. Demak, variantlar orasida portret bor. Soat bor. Bayroq bor. Men portret dedim. Portret. Portret. Birinchi aytdim. To'g'ri bo'lsa variantni o'qib nima qilardim unda? Men aytdim birinchi portret. Soat. Ha, xo'p, siz aytdingiz, yo'q, men soat dedim. Soat. Men aytdim. Bo'l, ko'ramiz, ko'ramiz. Odat. Hayajonlanmanglar. Ana. Yo'q-e? Soat emas ko'p. Saodatni ismini aytishni o'ziga variant ham aytdingiz. Bo'lib ketasiz. Saodat dedilar. Saodat ham ketdi-da. Bilamizmi? Soat ham bo'lishi mumkin. Soat dedim. O'zgartirasizlarmi? Rasm deyishdi. Ha, ular portret dedilar. Demak, portret varianti aytildi, soat varianti aytildi. Endi ko'ramiz nima bor ekan. Marhamat, surat. Soat. Nega variantni o'qiyman unda bo'lsa siz portretni. Yaxshi, yaxshi, yaxshi. Davom etamiz hali soatlar. Suratlar ko'p. Soatlar ko'p. Onajon rahmat. Keyingi surat. Marhamat. Ana. Hindular sarkardasi. Ishbilarmon kishilar.
Ha şu bolani bitta bolaga o'xshataman demak. Qo'lida nima? Ruchka. Qalam. Qalam. Qo'limi bu. Qalam. Qo'limi siyoq. O'sha siyoqdan. E pat. Patli anu. Qolmas, qalam. Patli. Nima? O'sha siyoqdan. Qani anu. Pat. Siyoq. Pat qalam. Pat qalam. Yangi nom. Orqada anu kikallasidagi shox turibdi. Ne kiyik qayerdan topdingiz? Kiyik nasu? Kiyik nasu? Daraxt, daraxt. Deganku. Ha. Daraxt shox bo'lishi ham mumkin aslida. Sag'ir olamni qaranglar. Daraxt shox. Hamma narsa bo'lishi mumkin. Yo'q. Tomoshabinlar ham ko'rishyaptimi tomoshabinlar? Bola, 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 bola. Tele tomoshabinlar. Qaysi kimlarni eslamaysiz? Ishbilarmon kishilar. Bola bor deb o'ylayapsiz. Bola yoki ani patli bolachadan biz bilan aylanamiz. Shu bolachan bo'lib qolmaganmi orqaga? Ha, bola. O'sha bola bundoq turgan bo'lishi mumkin. Ha, bolachan. Variantlar xullas. Variant. Aytinglar. Patli anu nima? Yoki patqalam? Bola. Bola. Ya bittasini aytinglar-da. Siz bola deng, men patqalam. Yetishimiz kerak bizga bitta bola deng. Ye, ha, bitta yetishimiz kerak deng. Bola deng, bola deng. Ha? Bola deng. Qalay, qalay. Bolami? Xato bo'lsa qarang, sushiya berasiz. Bola ekan. Bola ekan. Bola ekan. Demak, variantlarga o'tamiz. Bola ekan. Yo'q. Variantlar. Ha, bu xob o'zingiz bilan bitta farqiga qarab. Arqon. Ana, ana, eshitdik. Arqon. Bo'yinchog'ingizdan chiqmasin. Shlyapa. Kartoshka. Yaxshi. Shlyapa variant aytildi. Nima bor? Arqon. Arqon, kartoshka, shlyapa. Arqon. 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 Voy! Voy! Bu darajada Arqon. Mohinur. Shu shart yoqmagan bo'lsa, shlyapa bizga aytmaysizmi? Shu qo'lingizdan sharroq qo'ymaymizmi? Mana. Bizda ham yo'q ekan. Nima edi? Tomoshabinlar aytishi mumkinmi? Yo'q, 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 yo'q. Tomoshabinlar aytishi mumkin emas. Tomoshabinlar aytmasin, hech kim aytmasin. O'zimiz so'rasak, aytishinglar mumkin. Nima bo'lyapti bu? Ha, qaysi variant sizlarda? Shlyapa sizda? Nima edi? Arqon, kartoshka, shlyapa. Tezroq, tezroq, tezroq. Kartoshka emas, lekin arqon. Arqon, bo'ldi. Arqon va shlyapa variantlari bo'ldi. Endi suratni ko'ramiz, rahmat. Bosh kiyimni yetgan bo'lishi. Shlyapa variantlari. Yaxshi, hozircha tenglik. Hozircha 1-1. Demak, ha, bo'ldi. Keyingi surat, marhamat. Ana. Velosiped. Velosiped shunchalik oson bo'lmasa kerak, sar. Radio bor. Sumkasi bor, menimcha, velosiped bor. Magnitofon. O'shitimda setka bo'ladi, ichida magnitofon bor. O'sha O'shaning ichida magnitofon bor. Qiz bilan yigit magnitofon eshitdik va sar qilib. Ketyapti-da. Ichida bo'lishi kerak. Sumkasi bo'lishi kerak menimcha. Sumkasi bo'lishi kerak. Hamma narsa bo'lishi mumkin. Variantlarga o'taymi? Ha, o'ting, o'ting. Demak, birinchi variant. Gul. Gul. Yaxshi, tanlang. Ikkinchi variant. Pul dilla, hozir pul deydi. Oziq-ovqat. Uchinchi variant koptok. Koptok. Bir vaqtda aytildi koptok, lekin birinchi gul variantini aytgandik. Просто гул. Просто гулды. Энди шунчаки айтчы, вариант айтчы. Чарайдор чыгышы үчүн. Эфир зору болушу үчүн. Шунчаки, а, шунчаки. Демек, сизде вариант? Азык оокат эмесми? А, гул. Гул, азык оокат, гул. Коптак. Гул. Силерде? Коптак. Болду. Вариантларны эшиттик. Tomoshabinlar, tele tomoshabinlar ham ko'rishyaptimi? Tele tomoshabinlarga ham ko'proq ko'rsataylik, ular ham topish kerak. Oziq ovqat emasmi? Oziq ovqat. Oziq ovqat emasmi dedingiz? Baxtsizmi? Yo'q, oziq ovqat emas. Ko'ring mana. Gul bor. Gul bor. Gul, yaxshi, yaxshi, yaxshi. Xo'p. Endi keyingi so'rakka o'tamiz. Nima u? Qizlar kelganligi uchun qiz. Anaqa? Ha, Sodiq. Choyning qayerdasi? Halitdan beri ovqat, ovqat deyotgan. Cho'g'im. Choyning qayerdasi? Cho'g'im. Ana u tarafda turibdi choyning. Choyning bormi? Yana bitta choyning. Ana cho'g'im. Qaynatadiganini aytyaptilar. Ha? Samovarmi? Yo'q. Temirlimdi, qayerda choyning? Cho'g'im, cho'g'im deydi. Xullas o'sha. Ey, choyningni qayerdasi bor ekan lekin. Cho'g'im. Qani? Mana, mana, qarangda, qarang. Qani, samovar ham bo'lishi mumkin. Choynik. Ha, ko'ringlar. Choygim. Choynik degan variant bo'ldi. Choygim. Choygim. Choynik. Ya, jumraga ko'rinib turgan edi. Yaxshi ko'raman-da, shu aktrisani, shu kinopaftoni nima borligini bilaman. Mana shunaq yeyishini yaxshi ko'raman, qarayman. Kinodan ko'ra menimcha boshqa narsani yaxshi ko'raman. Ha, shunaqa. Nima ziq deydi. Bo'ldi, topildi. 3 ball bo'ladi. 2 ball. 2 ballmi-da? 2 ball. Variantsiz topdingiz-da, shuncha 2 ball. Bo'ldi, keyingi suratga o'tamiz, marhamat. O, Jack. Bu esa o'tgan nima qo'ngan ekan endi?
Kapalak. Kongen mi ki? Kapalak. Kapalak variyantı böyle yaptı. Saadet sizde çi? Zümçük. Zük. Zük nereye koyuyor? Yok. Anı, ben onu dağımda kurset ediyor. Sandığın üstüde ne buluşu mümkün? Kulp buluşu mümkün. Mesela. Kulp sandık değil mi o? Abi sandık dışıdan ağabeyim bu sefer kulp buluşu. Kulp buluşu mümkün. Tille tenge buluşu mümkün. Biz bana sandık dışıdan topkelerin şunlar buldu. Hazır için. Siz de gelerim. Demek sizlerde cevap yok ha? Sizlerde cevap yok bu sefer variyatlar kurtarmış. Ha. Variyatlar. Kuş. Kuş. Berk. Oyuncak. Hiç nerse. Baş. Kuş. Kuş. Hiç nerse. Hiç nerse. Hiç nerse yok. Kuş. Hiç nerse. Hiç nerse. Hiç nerse. Ana. Sizler mi? Ha hiç ne bu tülle gitmektedir. Ben ikiler kalıyor. Kuş kuş duvatıdır. Çek bu kadar önce kuş barışı mümkün diye bahçediler mi sen? Mayli. Kabul kılaydık mı? Kuş mu? Ha. Kuş bulsa, kuş. Bugün yutkızı. Gapına gelsin normal bir şey. Mardona yutkızamdı. Yok, hal anık mas. O kadar ne borlu geldi? Kuş buramız cevabını alıp bilen. Kuş buluşu ya mı? Kuramız buramız. Tamaşabinler mi? Hiç nesi yok öyle kolda. Doğru tatlı. Hiç nesi yok mu? Kuş ki kol yakırrak. Tamaşabinler doğru cevap yazıp. Kolda. Kim yazdı? İtmakçıydım. Tamaşabinlerden. Hazır. Tap böyle. Varyantizde kol yok. Allah'ım ben dersi de bir yazılı gene. Hiç nesi yok kolda. Doğru tatlı ile. Mashhur bek yoz gerekenlar, hayır. Yo, nima yozganlar? Qo'l, qo'l. Qo'l mi? Qo'l, to'g'ri javob yozishdi, tomoshabinlar deyapti. Hech narsa. Qo'lida nima bor dedik biz ham, hech narsa yo'q edi bu yerda. Savolda qo'lida nima bor? Vaqtni o'rchatib turdi. O'zi ham. Keyingi. Qo'shlaring yo'q. Keyingi surat ko'tamiz. Ketdik. Ana. Shlyapa. Yo'q. Shlyapasi. Yo'q, anu. Qo'shmi, nima anu? Anu ip bo'ladi-yu, dumalog'i. Shunaqa. Mana qo'lida mana buni. Kalava, kalava. Kalem? Kimdir hakorat kıldı? Kadrablar mı? Kalem abi bir şey. Tomoşabiller yordam vermeyemez. Uzumuz için bilişimiz mümkün. Lekin yordam vermeyemez. Tomoşabiller var. Çırak ustalar yordam bir şey. Ha tomoşabiller kıratlar da hazırlayam. Bunlar cevap variantlar var mı? Kalem. Kalem. Sizler de? Şilyapamıken. Mesela siz cevabı hiç gerek soracağız mı? Variant. Variant. Okuyor olmayayım. Ozmagen mi zaten? Okuyor. Çünkü birinci ama doğru da. Yigirilge ip yani kelava. Bunu yemeye şükürüm ben de. Kolu da değil, bunu bu tarafıdır. Şimdi bundan bir ağa gittiğiniz rak cevaplarını aydınız. Çünkü suratlar kop. Aa, bana üçte surat kaldı. Aşı kop da. Arkamat kengi surat. Evet, kızla yaş kura da. Aha, tak. Bu kin olur. Sumerki mi? Sumerki. Vampirler. Gemma İslam mimarligi. Ucağı kolda. Hop. Bu orada çık, hemen nasıl buluşuyor? Hullas variant orkali ya benimce. Variant. Sizler hem şunu hadi sizler mi? Variant orkali. Çetigen, çetigen, ama da boşluğum. Şah parmağını dediğim. Variantlar. Mikroskop. Kitap. Şimdi kitap okuyordu gelinler, boşuna yapıyor. Telefon. Mikroskop. Mikroskop. Şatile, şatile, şatile. Mikroskop, şat. Telefon. Neyse, sizde. Mikroskop. Mikroskop. Telefon. Mikroskop variantı ve telefon variantı var. Telefon variantı aytıldı. Ne? Madik. Ne? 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 Saval verin beni korkutmayınsız. Gapırış ohangim şuna kadar. Bunu mu lan? Korkmayla. Ben yapıram da. Saadet kitap değil mi? Ha? Kitap mı? Okuyor böyle boş yapıyor. Hadi gelin. Hemşe ağır gel. Telefon mu? Yine gel. Hop, koramız mı indi? Cevap variantı aytıldılar hala. Telefon mı? Bu kitap. Kitap. Korksunuz. Saadet variantı. Bak bak suratını koramız. Kitap. Kitap. Mikroskop var mı? Mikroskop var mı? Ne hayat. Bu neyse doğru tabi. Yani hayat. Bu tomangiyem bir çizikçe çizdim. Demek azizler bizde songi surat. Aha. Ahirgi surat. Sıla iki ballik hareket edin. Stop, stop, stop. Ya oyuncağım bana yeni oyuncağım sesim. Oyuncağım sesim. Saadet buluydu bu. Saadet buluydu. Ya Saadet var iltimas bunlar oyuncak işletişti. Saadet işletişti. Ya bir an oyuncak. Ağırsızlar yapmış gibi acı bu ne? Yemek kitap mı? Kitap, kitap. Nerede çi? Kalın kitap. Staranjuydu. Doğru ne ki kitapla kitap var. Kıramız kıramız. Anne. Yaşayla. Mangırın çeyi.
rahmat. Ya sizlarga beriladi, va qo'rqmang. Sizlarga beriladi. Yig'lamang. Xo'p. Bo'ldimi? Bo'ldi. Tugadi. Bo'ldi, endi hisoblab olish kerak hali. Ha, tugaganda. Shokolad tali yeganim yo'q-da, o'qib turinglar, hisoblab oling. Stol kerak bo'ladi, stol. Demak. Qizil ko'ylakdagi turib o'qiya. Ana siz haqingizda ana saodat. Ana saodat. Qizil ko'ylak. Yulduzli yollaringiz saodat. Siz bu kunlarni ancha uzoq kutdingiz. Mana yaxshi gapirsiz. Sizga omad tilashyapti Mashhur Bek. Qorjon bu xabar yo'llagan ekan. Rahmat. Mashhur aka. Oy. Rahmat. Uylangan ekanlar. 3ta farzandlari bor ekan. Hatto biroz 3ta bolasi borligini. Yo, yozgan ekanlarda 3 nafar farzandning otasini yozib qo'ydi. Baribir. Rahmat. Devam, navbatdagi xabar. Navbatdagi xabar. Har kun million dasturiga omad, tashaddi muxlisingizman deb yozganlar. Rahmat, rahmat kim yozgan bo'lsa ham rahmat. Demak, Qizil Kushdan Guloyim shou dasturiga omad, ko'ryapmiz. Ijodkorlarga rahmat degan ekanlar. Andijondan Samatman, hammaga alangalik salom. Men buvimga salom aytmoqchiman, ismi Muyassarxon. Ana sizga ham bir salom yo'llaymiz. Navbatdagi xabar esa ko'rsatuv har doimgidan qiziq. Tez-tez kelib turinglar qizlar degan ekanlar. Xo'p, chaqirtiramiz tez-tez. Xo'p, natijalar. Lady jamoasi. Aytoring. Demak, Lady jamoasi mana shu shart orqali 7 balni qo'lga kiritdi olqishlar. Yulduz jamoasi esa hop, so'ngida biroz harakat qildilar u 4 balni qo'lga kiritdilar. Umumiy natijalar, demak, Yulduz jamoasida 37 bal, Lady jamoasida 44 bal. Ana endi oxirida harakat qilmasanglar bo'lmaydi. Endi necha yil o'ynab qo'yaveringlar, biz boraylik. Yo'q, lekin bu nima o'zi shuna hazillashyapti. Lekinchi, lekin keyingi shart, hozir necha bal? Hozir 7 bal. 7 bal. Keyingi shart 10 bal uchun o'ynaladi. 10 bal rostdan ham. O'tib ketishlari mumkin. Ey, kursdoshmisiz? So'nggi shartda o'tib ketishlari mumkin. Yo, hali yutqizmadinglar, yo. Hozir kursdoshingiz-ku, lekin hakam kursdoshingiz emas-da. Nima deyishim kerak edi? Hadi turing bo'ldi. Hadi ish kerak bo'ldi. Demak, keyingi shartimiz. Kursdoshmisiz, mayli. Keyingi shartga o'tyapmiz. Mana bu yerda turli xil so'zlar mavjud. Shartni bajarish uchun 2 daqiqa beriladi. Har ikkala jamoaning bir nafardan a'zosi chiqadi. Pantomima deb aytsa ham bo'ladi, lekin shartimizning rasmiy nomi nomini aytmang. Siz mana shu so'zni nomini aytmagan holda xohlasangiz qo'l harakatlari bilan tushuntirasiz, xohlasangiz shu so'zdan boshqa so'zlarni ishlatib ta'riflaysiz. Masalan, yoki qush, jonivorlar bo'lsa, ovozni o'xshatishingiz mumkin. Nomini aytmasangiz bo'ldi. Masalan, olib qaradik, burgut bo'ladigan bo'lsa, ko'zi o'tkir qush deb tushuntirishingiz mumkin. Burgut ekanligini aytmasangiz. Ta'riflaysiz. Tushundinglar? Tushundik. Tushungandek bo'lib turibsizlar. Faqat sizlar olgan qog'ozni ichiga qayta tashlamaysiz, chunki biz shu qog'ozlarni sanaymiz. Mana shu topgan qog'oz so'zlardan biz sizlarga bal beramiz. Shuning uchun. Qancha ko'p topsa? Ha, ha. Shuning uchun ichiga tashlamaslik kerak. Navbatma-navbat bajarasizlar bu shartni. Demak, hozir Saodat va Yulduzxon taklif qilamiz. Birgalikda. Birgalikda. Kelinglar, kelinglar. Buni o'zbosib turing. Ha. Bitta so'zni tushuntirib oldingiz-ku. Keyin bular tushuntiradilar-da, navbatma-navbat. Tushundingiz-a? Birgalikda bajarasiz shartni. Hamma. Galma-galdan. Hozir tomosha qilish jarayonida tomoshabinlar ham tushunib olishlari mumkin. Tayyormisizlar? Birinchi bular boshlaydi. Boshlasak bo'ladi, farqi yo'q. Bular boshlasalar ularda ko'p ball bo'lishi mumkin. Imkon bor, ikkalamiz baravar topishimiz kerak. Yo'q, shu uchun mana birinchi savodat olib sizga tushuntiradilar. Siz topganingizdan keyin ular tushuntiradi-da. Shunaqa. Ko'proq ball yig'ish uchun tezroq topishingiz kerak siz ham. Shunday. Tayyormisizlar? Necha minut? Hozir rejissor assistenti nimadir deyaptilar, men lekin gaplarga tushunmayapman. Ha, 2 daqiqa vaqt beriladi. Boya aytdim, 2 daqiqa vaqt beriladi deb. Bilardik, rahmat. Tayyormisizlar? 2 daqiqa vaqt berildi. Ana? İşte bolalar nima qiladi? Nimada uchadi? Kankida. Yo'q. Qishloqda. Chinan chanada. Chanada. Sizlar Saodat endi. Una qo'rqdi. Tezroq Saodat. Siz ham qo'rqasizmi? Ha. Mazza qilib payshanba kuni. Osh. Osh bo'ldi. Nimada gapiradi boshlovchilar? Mikrofonda. Yaxshi. Ha. Nimada gapiradi? Saodat, tezroq Saodat. Suvda shuni andan tutasan. Qarmoq. Yaqinda tutaman, ha. Katta kuş, o'tkir qaraydi. Ha, burgut. Yo'q, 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 keyin oladi.
Tezroq, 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 tezroq. Cho'milasa. Bachalka. Yo'q. Sovun. Ha. Sovun. Aha. Endi. Boshqa. Nimaga qaraymiz? Oyna. Ha. Oyna. Ko'z oyna. Ko'z oyna. Ko'z oyna. Ko'z oyna. Sekin yuradi. Mana to'qot tashbaqa. Yasha. Lillash bilasiz bor, oxirga chiqqanmidi bilmayman. Mandarin. Ha. Ha, top. Super qaray. Bir kun yashil bechara. Kapalak. Ha, yaxshi. Ha. Ayil. O, ana qop-qora kiyimda. U, xo'p yuradi-yu, nima edi u? Kinodan. Ko'zida niqobi bor. Yo'q, ko'zida niqobi bor. Eski kino, bolaligi bilan bitta qaraydigan kinoda. Tezroq, tezroq, tezroq. Niqobi bor ko'zida. Mana orqasida narsasi ham bor. Vaqt sizlarga to'xtasa. Tuzasizlar, to'xtab turing savdo. Vaqt sizlarga kelganda to'xtatsa, tuzasizlar. Yo'q, tomoshabinlardan so'ramaymiz. Tomoshabinlar aytmaymiz. Tomoshabinlar. Bu qora plashi bo'ladi. Endoki, ndoq qiladi, yondanib bitta qiz bolasi chodugarmi? Bu filmni aytyapsizmi, kinomi? Film, film, film bor-ku. Qop-qora anaqasi bo'ladi, bilasizmi? Demak, qancha bilasiz? So'nggi soniyalar. Zorro! Ulgur bize! Tezroq, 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 tükep kaladı. Tezroq! Ana! Vay! Vay, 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 vay! Vay, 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 vay! Yok, sizge öttü şimdi. Sizge öt kızı vardı lan yok. Dur, saniye kogende sizge öttü. Bana, oyunlu en kızı joy bana. Bu kim? Ana, kası gel. Oğlum, senge öttü. Sizde vakti tükep kaldı. Sizga kelganda vaqt tugat. Turganimda rosa cho'zam. Biz bo'lmadi o'yinlar. Zo'r bo'ldi. Yaxshi bo'ldi, tushunmadingiz siz. Ha. Demak, g'olib jamoaga 10 ball, mag'lub jamoaga esa 5 ball beramiz. Oltidan ekan lekin. Hali bor ekan. Oltidan ekan lekin. Ha? Tushuntirganlar oltidan, ha. Oltidan u, lekin oxirida yakunda 3 5-tayu. Ha, 6-ta. 6-ta. Bularda ham Saodatda ham 6-ta. Ha, bir xil ekan. Bir xil ekan. Demak, hozircha 6 balldan beramiz. Va ularni raqiblarni taklif qilamizmi? Ha. Endi o'rin almashasizlar. Muisa va Maqsuma kelinglar. Keling. Yutqazib qo'ymaslik uchun tez-tez bir-biringa o'ziga o'tqazib yuborish kerak. Uzr, Suhrob aka, bilmasdan rostdan. Yo'q, men o'rganib qolganman. Xo'p, bu narsalarni chalg'itmasin, aha. Yaxshi. Demak, tushundinglar? Vaqtsiz. Vaqt sizlarda to'xtab qolmasin. Tezroq, tezroq ko'tarib o'tkazinglar. Endi siz boshlaysiz. Endi siz boshlaysiz. Tayyor musunlar? To'xtang. 2 daqiqa vaqt ketdi boshladik. Video. Tilla. Bilak. Bilak uzuk. Ha. Uzuk. Bo'l. Qani? Buni esa. Nima to'xtatasiz? Yaxshi. To'xtay, to'xtay, bo'ldi. Endi maqsadmi? Ha. A, hamma yuradi-yu, o'qishdan chiqib, ko'chada-chi? Ko'chada? Yashil to'rburchi. Ha? Ostanovka. Yuradi, yuradi, 4 ta balloni bor. Hamma chiqadi. Voy qiynagan u. Ha? Ha? Hamma chiqadi. Yuradi. Shitiring, shitiring. A, yo'lda yurishadi. Yo'q, o'rtog'i, kattarog'i. 1700. Ha. Voy, uni hamma ko'radi. Xo'sh. Kompyuter. Yo'q. Bo'ldi. Ha, to'g'ri. Ha, yo'q, yo'q, deydi. Hamma biladigan kino bor-ku. Yo'q. Brisli. Yo'q, yana bitta. Sherigicha. Jikcha. Ha, to'g'ri. Brisli kattami? Brisli, brisli. Qani? Gapiravering, unisga. Hayvon, hayvon-da, oxu. O'shani yana bittasi. Nima, shoxlari bor. Oxirgisi qoldi. Nima? Shoxlari bor. O'shani yana yonib. Oxu, bug'i. Ha, yana to'xta. Ha, to'g'ri. Tezroq, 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 tezroq. Saodat. Mantiq bo'ladi. Odam a'zosi. Mikrofonni tutasiz. Bosh. Vaqt 40 soniya qoldi. Voy, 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 nima edi? Shuntiring, tezroq, tezroq. Ana, yozda yeyiladi, naqa. Maqsadga qaramang. Oq, oq, nima? Sutdan keyingi keyin, yana, yana keyin, keyin yana. Quyuq. Nima? Quyuqroq bo'ladi. Yaxshi. Mana shu. Davlatga maqsuma. Maqsuma 20 soniya. Ha, ana, mana ham o'g'lim ko'radi-yu. Ana, dalalarda yuradi-yu. Haydaydigan narsa. Dehqonlar haydaydi. Dehqonlar haydaydi-ku, dehqonlar haydaydi. Yer haydaydi, yer. Yer. Traktor. Ha, keyin qara. Nima buni? Boya topdik, ha? Boya topdik. Notebook, mana shu pastdagi. Printer. Yaxshi. Hop. Voy, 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 voy. Ulgurmadingiz? Aha. Qo'y, tashlayvering. Pastga qo'ying, hali ulgurmadingiz. Bo'ldi, endi sanab ko'ramiz. Menimcha nataylik. Demak, 5 ta narigi tomonda ham
Beşte. Beşte. Kiliş o gelmişler. Beşke beş. On bak. Yap yok. Alkışlar. Hop. Amirxon, juda ham zo'r deb yozgan ekanlar. Yana bitta tomoshabin esa ismlari yozilmagan. Maqsuma zo'r ko'rsatdingiz, lekin kuldim mazza qildim degan ekanlar. Yana bitta xabar. Munisxon, Omad, Yulduz bilan iqrorga sizlarni ko'p ko'rib turamiz deganlar. Navbatdagi xabar esa Lady jamoasi bo'sh kelmang. Oxirgi shartlarda nimagadir Omad sizdan yuz o'girdi degan xabarlar kelib. Biz o'z yo'limizda. Ya hali bitta eng zo'r shartimiz bor. Yana bor. Ya. Tugamadimi? Yo'q. Eng zo'r shart qoldi. Eng qiziqarli shart qoldi. SMS xabarlarini o'qib turing. Ha. Andijon dan Abdusamad, men hammaga alangalik salom. Men buvimga salom etmoqchiman. Ismim Yasarxon degan ekanlar. Navbatdagi xabar Yulduzlar jamoasiga omad. Bu katta mana Dilshoddan salom hammaga. Sirdaryo havosi tumanidan shovqin shovga omad. Ishlaringizga rivoch. Kelayotgan bayramlar qutlug' bo'lsin deganlar. Qoraqalpog'iston Respublikasidan Taxtako'prikdan hammaga salom degan ekanlar. Xo'shaylik, xo'shaylik. Demak, natijalarni e'lon qilaman. 4 ta shart orqali jamg'arilgan ballar. Xo'p, Yulduz jamoasi jami 48 balni qo'lga kiritdilar. Olqishlar. Lady jamoasi esa mana shunday mana tushlardan keyin. Demak, 55 balni qo'lga kiritdilar. Baribir o'sha o'rtadagi 7 ballik farq saqlanib qolmoqda. Ana. Keyingi shart ko'tamiz. Tezroq. Mayli, unda bajaramiz, ulguramiz. Keyingi shart faqat tez-tez bajarishga to'g'ri keladi. Pizza deb nomlanadi keyingi shartimiz. Aynan Italiyadagi o'sha mashhur pizza minorasini birgalikda qurasiz. Ya'ni ikkalangiz ham chiqasiz, jamoadoshlar. Biringiz koptokchani otib turasiz, ikkingiz esa stakanchalarda ushlab olishingizga to'g'ri keladi. Tez tushunish uchun tezgina tushuntirib o'tamiz. Xo'p, diqqat qilasiz, yaxshilab e'tibor berasiz. Xo'p, idishni pastki qismidan olamiz, aha. Ketdik. Hop, pastani olamiz. Pastani tepaga qo'yasiz. Ye, olib bo'lmasa ekan. Olib bo'ladi. Mana. Ketdik. Shu zaylda ketadi o'yin. Faqat bu minora qanchalik baland bo'lganda shuncha qishayib ketadi. Ikkinchi qo'lingiz bilan ushlab to'g'irlab olishingiz mumkin emas. Mabodo tushib ketsa, olib qo'yib olish mumkin. Faqat o'zingizga minus vaqtdan yutqazasiz. Bir daqiqa vaqt beriladi, bu so'nggi shart. Oxirgi shart bu. Qaysi jamoa boshlaydi? Bittada tugatamiz. Kim boshlaydi? Oldinda yurgan jamoa baribir boshlab bersa kerak. Orasi yumshatib qo'yilik. Kim boshlab beradi? Lady jamoasi. Kim otadi? Kim tutib oladi? Qo'li qaltiramaydigan inson tutish kerak faqat. Qo'l. Hech kimda qaltiramaydi. Qaltiramasak. Xohlasangiz buni oling, Saodat. Xohlasangiz buni oling. Qarang. Qarang. Demak. Ha, gapiring, gapiring. Repetitsiya qilib olishingiz mumkin bitta. Ha, qarang, mundoq men ketaysa bo'ladimi yo'q? Ha, bo'ladi. Menga tegish kerak o'zi. Yo'q. Uring, uring. Ha? Yo'q, yaxshiroq uring. Oho. Kuchliroq. Qani? Qani? Hoppa. Ana, tushundik, tushundik. Tushunib oldingiz. Yaxshiroq shuni boshla. Bo'ldi, davom ettiramiz. Yana ot. Shartni boshlaymiz. Boshlaymiz. Demak, 1 daqiqa vaqt beriladi sizlarga. 1 daqiqa. Tayyormisizlar? Ha. Vaqt ketdi, boshladik. Shoshmasdan oting. E'tibor bermay tushaversin. Qodat, davay. Aha. Voy qoyil. Aha. To'xta. Pasroqsi. Shoshilmang. Gapio. Sikroq. Hop, bo'pti. Balan bo'lib ketdi, pasroqsi. Hop. Yaxshi. Qoyil ekan. Saodat. Ehtiyot bo'l, chiqib ketmasin. Chiqib ketmasin. Biz hayotda shunday dizonalarmizki. Ha, ozgina qolib. Mana, olmang, olmang. Bor, bor, bu yerda ko'p. O'zi bittasini sovib oldingiz. Ha, sovish kerak emas. Kengiz. Voy. Mayli, mayli, bor, bor. Bor, chiqib. Zimini poylamaysiz. Voy, yaxshi. Qasr tepaga qo'yamiz. 10 soniya qoldi. Ana, yo'q, davom eting, bor. Kechilar. 5, 4, 3, 2, 1. Bo'ldi, vaqt tugadi, bo'ldi, juda ham oson. Tugadi. Mana shu, oson. Va endi koptokchilarni sanaymiz. Jiddi bir. Sanaymiz. Sanaymiz. Qarang. Mizza qilib, ting ting. Koptokchilar. Qop nechta ekan? 1, 2, 3,
to'rt, besh, olti, yetti. Boshqa yo'q. Yetti. Lekin hamma ko'rib turdi jonli efirda. Birinchi shar yerga tushgandan keyin hisob qo'yildi. Bilasiz? Shuning uchun bir ball olish. Yettilar, solish mumkin. Stakan. Yo'q, idishni solishingiz mumkin. Lekin shar solish mumkin emas. Kelinglar, ikkinchi shar. 6 ball. Mayli, bo'laveradi. Rahmat. Bir daqiqa vaqt beriladi. Tushunib oldinglar, repetitsiya qolishingiz mumkin. Sizlar endi 12 ball yig'ishinglar. Tekshirib olinglar bitta. 12 ball. O'zi 10 yig'ishinglar bor. Ketdim. Boshladigan? Motivatsiyani o'ldirdim. Tekshirib olishingiz mumkin. Shunaqa qilmang. Hozir e'tibor bermang. Hali vaqt. Sabr bermang, lekin ko'rib olinglar. Yo, endi aytaman. Shunaqa qilib oling. Harakat qiling, harakat qiling. Bo'ldi. Tushirib oldinglar. Boshlasak bo'ladi. Endi vaqt kesdi. Teparoq. Teparoq qil, olasiz. Ketdi. Kuchliroq. Vaqt kesdi, beramiz 1 daqiqa ketdi. Hop! Yaxshi, shoshilmang. Shunaqa qataman. Bitta bittadan. Ha, yaxshi. Yaxshi. 26 soniya. Qani, qani, qani. Bo'ldi. Shoshiling, shoshiling. Yaxshi. Oy, sen nasıl kira? Kelin, kelin, to'xtang, to'xtang. Oy, o'n sochin. Oling, oling, oling. Kelin, kelin, hech qarsi yo'q. Ha, saltilat. Masalan, kelin, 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 kelin. 10 soniya. Qani, qani, qani. Bo'ldi. Yana, yana, yana. Ozgina, ozgina. Ha, kelin, kelin. Ha? Yo, kelin, kelin, ozroq, ozroq. 3, 2, 1. Vaqtiga. Sana meningcha. 2 daqiqa bersak bo'lar kerak-da. Demak, koptokchilar sonini sanaymiz. Sanaymiz. 1. Ha, siz sanab oldingizmi? 2. 3. 4. 5. 5 ball. Voy, ey, umumiy ballar demak. Hop. 5 ta shart bellashdinglar. U Yulduz jamoasi 53 balni qo'lga kiritdi. Lady jamoasi esa 61 balni qo'lga kiritdi. Yaxshi. Tabriklayman. Bo'ldi, shu bilan meni kitobim yakunlandi. Masum. SMS xabarlarini o'qib olasizlar, o'qing, o'qing. Masum Oxon rolini ijro etsa, siz o'ynagan kinolarni maroq bilan ko'raman Sirdaryoda muxlisingiz. Tursun va Dilnoza bu xabarni yo'llagan ekanlar. O'sha qizil ko'ylakli qiz. Ana, yana savol. Sizni kuningiz bo'ldimi ko'rdim yo'q? Sizni kuningiz bo'ldi bugun deb yozdilar. Rahmat. Keyingi safar shu kiyib kelaman. Benefis. Intiqom alangasida zo'r o'ynayapti omad degan ekanlar. Yulduzlar jamoasi sizlarni ko'rib juda ham xursand bo'ldik. Omad har doim kelib turinglar. Aha. Shundaymi? Hamkorlarimiz Belli Medvey savdo belgisidan sovg'alar sizlar uchun taqdim etiladi. Tozalash bo'yicha. Rahmat. Rahmat. Sovg'alar ham davom etadi. Kilol savdo belgisidan. Kilol savdo belgisidan. Go'sht va kobasa mahsulotlari. Odatda bekorga aytmadim. Kilo kalbasa mahsulotlari marhamat mehmonlarimiz uchun. Rahmat. Bo'lamiz. Har ikki tomonga. Rahmat, yigitlar uchun. Ijodga omad. Bo'sh kelmang, charchamang. Har doim yangiliklarni kutib qolamiz. Yana bir hamkorlarimiz bor. Faqat ularni sovg'alarini ko'tarib olib keta olmaysiz. Ya'ni mana bu divanni do'konlariga borsangiz 20% chegirma qilib beradi. Ya'ni La Mebel mebellar do'koniga ham tashakkur aytamiz. Sizlar uchun 20% chegirma bor. Rahmat aytamiz. Xush kelibsizlar. Juda qiziqarli bo'ldi ko'rsatuvimiz sizlar bilan va sizlarga ham yoqdi degan umiddamiz. Qaysi joy yoqqanini bilamiz. Yo'q, hazildan tashqari, anu, prime efirligi ham esimizdan chiqib ketib qoldi. To'g'risi, mani esimdan chiqib ketib qoldi. Hozircha 1,5 soat vaqt o'tib ketdi, men nimadan xijolat bo'layapman? Munisaning spektakllari bordi, lekin Munisa ham bu yerda turtiladi. Voy, ishqim, dublyoringiz bormi? Yana yarim soat bordi ko'rsatdim Munisa. Azizni padaka bering, ha? Mayli, nima bo'lgan deysizlarga? Rahmat, ijodingizga omad tilaymiz.
Bizi kuzatıp organ seni tomoşabilirlerimiz. Sizi kolla kuvvetlegen seni tomoşabilirlerken sizin amizden teşekkürümüzünü isfar etmemiz. Hava yapma! Va, bir narsani aytay, ertagiyam shu paytda ko'rsatuv bo'ladi. Tomosha qilinglar, shovqin shovni ertangi sonda ham. Sog' bo'linglar, xayr! Sog' bo'linglar!